Assalomu alaykum, hurmatli abituriyentlar va geografiyani erkin o'rganuvchilar. Bugungi mavzumiz 8-chi mavzu bu masshtab. Masshtab bizga nima uchun kerak? Masshtab nima degan savollarga ushbu darsimizda javob olamiz. Agar siz uyingizdan qayergadir, masalan, maktabga boradigan bo'lsangiz va buni chizmada tasvirlamoqchi bo'lsangiz, ushbu yo'lni tasvirlashda sizga masshtab yordamga keladi. Ya'ni masshtab nima degan savolga javob beradigan bo'lsak, masshtab yer yuzasining ma'lum bir qismini xaritada necha marta yoki chizmada necha marta kichraytirilib ko'rsatilayotganini bildiruvchi kasr son. Masshtabdan foydalanishni agar ko'rib chiqadigan bo'lsak, masalan, sizning uyingizgacha bo'lgan masofa 600 metr va siz o'sha 600 metrni 6 santimetr qilib chizmada tasvirladingiz. Ya'ni siz masofani 10.000 martaga qisqartirdingiz. Shunda masshtab 1 bo'lingan 10.000 bo'ladi. Barcha globus va xaritalarda masshtab necha marta qisqartirilganligi xaritaning chetki ramkasiga yozib qo'yiladi. Masshtablar, demak, 3 xil ko'rinishda bo'ladi, ya'ni chiziqli masshtablar, sonli masshtablar va nomli masshtablarga bo'linadi. Nomli masshtab yozuvli masshtab ham deb ataladi. 3 xil masshtabni ko'rib o'tamiz. Masalan, birinchisida 1 santimetrda 100 metr deb yozib qo'yilyapti. Bu yozuvli masshtabga kiradi. Ikkinchisi esa 1 bo'lingan 10.000 deb yozilyapti. Ushbu masshtab sonli masshtab deb ataladi. Va mana bu yerda, demak, chizmada chiziqli masshtab berilgan. Chiziqli masshtabdan foydalanish uchun sizda sirkul va lineyka kerak bo'ladi. Foydalanishga eng qulay bo'lgan masshtab chiziqli masshtab hisoblanadi. Bu yerda, demak, chiziqli masshtab ko'rsatilgan bo'lib, chiziqli masshtab teng qismlarga bo'lingan to'g'ri chiziq shaklida bo'ladi. Biz hozir sizlarga masshtabdan qanday foydalanish va kartada xaritalarda masshtab orqali yo'nalishlarni aniqlashni o'rgatamiz. Yarim sharlar tabiiy xaritasining masshtabini nomli masshtabga aylantirib olamiz. Hozirda bu sonli masshtab. Biz, demak, juda ham ko'p kitoblarda o'qigansizlar, asosan 5 ta nolni o'chirib tashlaymiz va masshtabni sonli masshtabni nomli masshtabga aylantiramiz deb. Lekin nima uchun 5 ta nol o'chiriladi degan savolga ko'pchiligimiz to'liq javob bera olmaymiz. Va buni o'rganamiz. Demak, biz bilamiz, 1 santimetr, ya'ni 1 metrimiz 100 santimetrga teng. O'sha uchun ham 100 santimetr, ya'ni ushbu sonni 100 ga bo'lib olamiz va 100 ga bo'lib olsak 2 ta nol o'chiriladi. 1 kilometrimiz esa 1000 metrga teng. Shuning uchun ham chiqqan sonni 3000 ga bo'lib olamiz. Ya'ni 3 ta nol o'chiriladi. Endi ushbu masshtabning nomli masshtabga aylantiradigan bo'lsak, 1 santimetrda 220 kilometrga teng. Endi masshtab bo'yicha masala ishlaydigan bo'lsak, masalan, bizga berilishi mumkin 1 santimetrda 220 kilometrli masshtabda 6 santimetrlik joy asl masofasi qancha bo'ladi? Bu masala juda ham oson, ya'ni ushbu sonni 6 ga ko'paytirib olamiz va javob chiqadi. Demak, 6 ni 220 ga ko'paytiramiz, bu 1320 kilometr. Demak, xaritadagi 6 santimetr joyimiz bizda aslida 1320 kilometrga teng bo'lar ekan. Endi ushbu masalaning teskarisi ham mavjud. Masalan, 1 bo'lingan 200 minglik xaritada 3 santimetr joy yer yuzasida qanchaga teng kelishini bilib olamiz. Avvalo sonli masshtabni nomli masshtabga aylantiramiz, ya'ni o'sha 5 ta nolini o'chiramiz. 5 ta nolni o'chirishda o'rgatmayman, chunki boyagina tushuntirib berdim. Demak, buni sonli masshtab nomli masshtabimiz 1 santimetrda 2 kilometrga teng bo'ldi. Va ushbu raqamni 2 ni 3 ga ko'paytirib olamiz. Shunda yer yuzasidagi asl masofa 2 ga 3 6, ya'ni 6 kilometrga teng bo'ladi. Ushbu masalamizni, demak, teskarisini, boyagi masalan teskarisini sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Ya'ni masalan 1 bo'lingan 70 millionlik xaritada 2800 kilometrlik, ya'ni 2800 kilometrlik masofa xaritada nechi santimetrda bo'lishini bilib olamiz. Buning uchun yana o'sha 5 ta nolni olib tashlaymiz va nomli masshtabga aylantirib olamiz. 1 santimetrda, demak, 700 kilometr. 2800 kilometrni 700 ga bo'lib olamiz va bu 4 santimetr chiqadi. Demak, 2800 kilometrli masofa xaritada 4 santimetrda tasvirlanishi mumkin. Bugungi darsimiz shulardan iborat edi. Keyingi darslarda sizlar bilan geografik xaritalar va geografik koordinatalar mavzularini ko'rib o'tamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr.